Assalomu alaykum Barno Dietolog va Organic House profilimizning aziz kuzatuvchilari. Va nihoyat bizni uzoq kutgan o'sha kun keldi. Bugundan Organic House magazin va kafemiz ochildi va hozir sizga magazinimizda qanaqa mahsulotlar va nimalarni topishingiz mumkinligi haqida batafsil ma'lumot beraman. Magazinimizga kirishingiz bilan bu yerda o'sha Italiya, Amerika mahsulotlarini tarkibida umuman glutensiz, shakarsiz va laktozasiz bo'lgan mahsulotlarni topasiz. Va xolodilnikimizga keladigan bo'lsak, bu yerdagi hamma shirinlik pishiruvlarni tarkibida umuman shakar yo'q. Bu shirinliklarni yesangiz umuman semirmaysiz, aksincha vazn yo'qotishingizga ham yordam beradi. Yangi yilga, yaxshi kunlaringizga, tug'ilgan kunlarga yaqinlaringizni xursand qilish uchun shunaqa korzinkalarni ham tayyorlab qo'yganmiz. Kapuchinolarni, lattelarni, amerikani xohlaganlaringizni tayyorlab beramiz va bu kofelarni ham tarkibida kofein yo'q. Kofe ichasiz, kofeinsiz va suti ham laktozasiz. Burchagimizga keladigan bo'lsak, bu burchagimizda mana Bob's Red Mill, Amerikaniki, Probios, Italiyani va boshqa ko'plab Amerika va Yevropadagi o'sha glutensiz aytib o'tganimdek foydali bo'lgan makaronlardan, spagettilardan, sos, undan tashqari foydali yog'larni topishingiz mumkin. Xolodilnikimizda ham bu yerda kremsiz, kremlarni uncha yaxshi ko'rmaydigan insonlarga pechenyelar, shirinliklarni tayyorlab qo'yganmiz. Bu yerda mana kofelarimiz, bu yerda kofelarimiz kofeinsizdan boshlab har qanaqa kofelarni tayyor qilib qo'yganmiz. Tayyor sotib olsangiz ham bo'ladi. Yoki keladigan bo'lsangiz, shunaqa professional apparatlarda juda ham zo'r baristalarimiz sizga issiqni tayyorlab berishadi. Bolajonlarimiz uchun mana chupa-chupslardan tortib to glutensiz, shakarsiz pechenyelarni topishingiz mumkin. Bolalaringizga beradigan bo'lsangiz, birinchidan tishini karies bo'lmaydi. Chupa-chupslarimizda shakari ham yo'q, kaloriyasi ham 0. Undan tashqari ertalabkiga xlopelar, har qanaqasi shokoladli yoki shokoladsiz bo'lganlarini ham tayyorlab bersangiz bo'ladi. Bularni bolangiz iste'mol qiladigan bo'lsa, hech qanaqa tarkibida krasitel, aromatizator, kimyoviy zararli moddalar umuman qo'shilmagan. Bu burchak bo'lsa, bu yerda Italiya mahsulotlari, bu yerda pechenyelar, shirinliklar, hattoki shunaqa kekslarni ham topsangiz bo'ladi. Endi aytishingiz mumkin, bularni tarkibida shakar bormi deb. Bu shirinliklarimizda, pishiruvlarimizda shakar bor, lekin shakari kamroq. Odatiy yeb yuradigan shirinlik pishiruvlarimizga qaraganda ancha zararsiz hisoblanadi. Bizani Ostrovokka o'tadigan bo'lsak, Ostrovokda har xil mana chipslarimiz bor, Shar firmasiniki. Ko'rishingiz mumkin, har qanaqasini topsangiz bo'ladi. Va undan tashqari laktozasiz bodom sutlari, kokos sutlari, laktozasiz umuman meteorizm qilmaydi, qorinni dam qilmaydigan laktozasiz sutlarimiz ham bor. Bilasiz, 30 yoshdan keyin sutni hazm qilib beruvchi, laktozani hazm qiluvchi laktaza fermenti ishlab chiqarilmaydi. Shu sababdan 30 yoshdan keyin iloji boricha laktozasiz sutlarni ichishga harakat qilishimiz kerak. Va har bir inson umrbod har asosiy ovqatdan oldin iste'mol qilib yurish kerak bo'lgan olma sirkalari, katta bo'lgan yangi yil uchun, tug'ilgan kun uchun, yaqinlaringizni shunchaki xursand qilish uchun shunaqangi bogatый korzinkalarni ham tayyorlab qo'yganmiz. Bolalarimiz uchun, o'zimiz uchun, kundalik uchun, ozishimiz uchun, erkaklar uchun, ayollar uchun, undan tashqari shakari o'rnini bosuvchi, birga bir bosuvchi sahrozaminitellarimiz hammasi bor. MCT yog'larigacha magazinimizdan topsangiz bo'ladi. Magazinimiz ertalab 9:00 dan kechki 12:00 gacha ishlaydi. Agar keladigan bo'lsangiz, albatta xursand bo'lamiz va har biringizni magazinimizga lutfan taklif qilib qolamiz.